Assalomu alaykum, azizlarim. Mana qarang, Qo'lyani boshiga kelgandim, yomg'ir ham yog'yordi sharros, mana ko'ryapsizlarmi? Mana Alloh xayr barakat yog'ilmoqda, mana qarang, mana qarang. Allohning xayr barakati yog'ilyapti, mana ko'ryapsizlarmi, azizlarim? Mana qarang. Allohning xayr barakati yog'ilyapti, mana ko'ryapsizlar mana. Hech qachon Allohdan umid uzmangda. Mana ko'ryapsiz, Alloh o'zi tasdiqlayapti. Ey bandam, mendan umidingni uzma, menga tavakkal qil, dehqonchilik qilaver. O'zim senga barakasini beraman, deyapti-da, azizlarim. Kayfiyatni tushirmagan holatda, Allohimga dehqonchilik tavakkal qilgan holatda dehqonchilik qilaveraylik qani. Bir gap bo'larda, ha? Yoqqan bo'lsa tarqatib yuboring. Like bosing. Ha, obuna esdan chiqmasin. Sog' salomat bo'ling.